Hammaga assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Har bugun 24 may, Xorazm mashina bozorindamiz. Kimga eski mashina kerak bo'lsa, kimni eski mashinalarni ko'rishni qarab turgan kommentariyada yozsangizlar, biza shu bir-birini zo'r mashinalarni tushirib borishga harakat etamiz. Hozir Cobalt, Gentra, Nexia 3, Nexia 2 asosiy ходовой mashinalarni tushirishga harakat etamiz. Sizlar bir like bosib, kanalda toza bo'lsangizlar, подписка bo'lib ko'rishingiz mumkin. Bir yandan boshladik aka, xudo xohlasa. Mana havo ham qizib, quyosh chiqdi, xudo xohlasa. Nexia 2 dan boshlaymiz bir yandan. 2009 yilda ishlab chiqarilgan ekan. Metan gazlar bor mashinani. Yaxshi, assalomu alaykum. YouTube uchun video olib kelyapmiz. Пробег incha ekan, 2009 ekan. Shu yili 2009 ekan, пробег incha deyman. 200 ming пробег yurgan, rullari qo'yilgan. Ajoyib bundan poliklari bor. Gentra sidinami bu? O'zini sidinasi ekan. Necha so'm bu bahasi? 48. Variant bormi? Kraskasi ship? Kraska yo'q. Hamma qaytamiz. Kraskasi пробег ini tekshirtirasizlar, keyin notariuslar pulini beraverasizlar. Telefon nomeri aytib bering, ship. 91 91 999 999 0079. Generalni berasizmi, ship? Generalni berasizmi? Oo. Generalni beraman dedi ag'am. Kraskasi пробег ini tekshirtirib, keyin notariuslar pulini beraverasizlar. Yaxshi savdo bersin. 2009 yilda ishlab chiqarilgan ekan mashina. Metallari bor. Shu go'zal tenda bilina tushirib ketamiz. Egasi boridan iloji boricha egadan tushirish harakat etamiz. Olib sotardan emas, bir like bosib ko'rishdan chiqmasin. Xo'p, davom etamiz. Yaxshi, assalomu alaykum. Nechanchi yil ekan ag'a? 2013 yilda ishlab chiqarilgan, birinchi pozitsiya. Xo'p. 262 ming пробег yurib turibdi. Video registrator bor, chexol poligi bor. Uchinchi поколение metan gazlar ham bor ekan. Yumshoq bolalarni toza qo'yibsan. Oo. Egasini tanlab beribsizlar. 2013 yil kraska ag'a. Kraska iki detalının yüzünde var. Ikki detalning yuzida bor. Boshqa endi lekin udar pudar Yok, hiç yerinde uzar yok. Kontrast şey. Haqiqiy egasi axir. Tamam. Generalni bitadi. Hisob. Necha so'm bahasi? 68. 68 2013 yil ang. Ha. Naqd pul bilan kelsa плюс минус. 65'e beraman. Kecha kiradi onang. Ha. Telefon nomer 97 97 514 28 28 23. 28 23 generalni beraman desang. Generalni bitadi. Hisob. Muammosi yok. 65 million so'm 2013 yilda ishlab chiqarilgan Cobalt mashinamizni bosib bersangizlar bo'ladi. Ag'am yumshoq qo'llarni qo'yib, tayyor etib qo'yibdi ekan. Klaplar tuzilgandan? Tamam. Klaplar tuzilgan 2013 yil. Hisob. Aytaman, tekshirtinglar, keyin notariuslar pulni beringlar. Hisob. Savdo bersin ag'a. Bundan bir Nexia 2 yomoni bor ekan. Aydinni boramiz mana. Yaxshi ag'a, davom etamiz. Buni egasi bormi ekan, Yashulli? Nechanchi yil ekan ag'a? Assalomu alaykum. Bu 14. yil ağa. 14 yil. Kraskalar toza. Vallahi acayip. 2014 yilda ishlab chiqarilgan. 174 ming пробег yurib turibdi ekan. 3 поколение metani bor, poliki bor. Xo'p. Kraska shishib, Başka elini konuşuldu tutma. Eldindan. Hava. Boshqa endi lekin udar pudar Yok. tekshirsa bo'ladi, halayni borib. Kredit çizilmeyen, kırılgan için netleyen şöyle var. Ha. Tekshirtiradi, keyin notarius pulni beradi. Tamam. Necha so'm bahasi? 87 aytdik mi? Üstüne 87. Naqd pul bilan kelsangiz tushib qoladi. Gelişen 82 плюс минус. Gelişen. Tamam, telefon nomer. 88 510 88 510 66 00. 66 00 necha variant bor? Bu variantlarni Generalni berasizmi? Beramiz eğer ne gelmese, shtraf gelmese. Hisob. Bolalarni toza ko'p ag'a mana. Olib minish kerak. 2014 yil shu Krelda kraska bor dedi, boshqa endi lekin udar pudar yo'q dedi. Bir qator tekshirtinglar, keyin notariuslar pulni beringlar. 87 million so'm aytib tag'in naqd pul bilan kelsangizlar плюс минус 80 82 million so'm asosida bo'ladi. Generalni beraman dedi ag'am. 2014 yil. Yaxshi, savdo bersin. Xo'p, davom etamiz. Avtomat korobka egasi bormi aka? Davom etamiz. Nechanchi yil ekan? 18. 2018 yil ishlab chiqarilgan. Ne gap so'z? Avtomat korobka. Probegi 129 ming probeg yurib turibdi ekan. Пока metan gazları bor. Krasiva bunda shep? Krasiva. Krasiva bormi? Ikki xilda krasiva bor. Necha so'm bahasi? 82. 82 tursang. Egamisiz axir? Ha. Hisob. Naqd pul bilan kelsa to'g'ri qilib telefonni. Ha. Telefon nomer. 91 91 913 913 16 96. 16 96 ni sikonat baqa. Kredit, naqd, barter Generalniy. Yo'q. Оформление beraman. General bermasang hisob. Krasiya probega tekshirtiradi, keyin notariusga pulni beradi. Ha. Muammo bo'lmaydi hech nima. Ha. Notarius topilsa. Hisob, notariusga pulni berasizlar. Zo'r mashina, zo'r. Avtomat korobka Nexia yurganlar bir lak bosib qo'yinglar. Haqiqiy egada olib sotardan emas. Xo'p, davom etamiz. Yaxshi savdo bersin. Buni esi bormi aka? Nechanchi aka assalomu alaykum. 20 yilda ishlab chiqarilgan mexanika korobka. Hisob, balonlar toza, yumshoq balonlarni qo'yib qo'ydi tag'in. Sexol polik bor, 3-pokoleniya metan gazi bor, 54 ming, probeg 54 ming ekan, ay. Video registratsiya bor ekan mashinada. Mejigar Isa, ağam mejigar ham qo'yibdi ekan, ayam. 20 yil ekan. Krasiya yo'q, ay? Yo'q, Rossiya. Krasiyasi probegni muammo bo'lmaydi. Yo'q, muammo. Tekshirib bilan topsa pul beradi. Necha so'm? 125. 125 naqd pul bilan kelsa. 93 beramiz. 120. Yalashamiz. Yalashamiz. Tamom, telefon nomer. 94 94 116 66 11. 66 11. Necha variantingiz bor? Variant barter bor, yalashib bersak, mashinani qarab, Sparkmi? Ha, Spark deding. Generalni berasizmi? Generalni beraman. Yetmayanda 10-15 kun turib bersangiz bormi? Beraman. Hisob. Savdo marsag'i 2020 yil mexanika korobka qabul qilgan bratlar, yeringlar bir lak boshidan chiqmasin. Xo'p, davom etamiz. Aytganim shu yerdan tushirib boramiz. Birlikda gujim metrgacha 50 metr bo'lsa farqi yo'q, lak bosib ko'chadan chiqmasin. Yaxshilik, salom alaykum. Nechanchi yil aka? 2019. 19 yilda ishlab chiqarilgan mexanika korobka 101 ming probeg yurib turibdi. Chexol polik bor, metan nechik? Lama простой. 3-pokoleniya metan gazi bor. Krasiya bormi? Kraska bor, menechida kapot, trenda bor. Kabot krelda krasiya bor ekan. Tekshirtinglar, keyin notariusga pulni berasizlar. Necha so'm? 65 million so'm. 65 million. Naqd pul bilan kelsangiz chiqib qoladi. Naqd kelishamiz. Plus minus 62 Ha, kreditdan bir pasportda chiqib ketadi. chiqadi. No, elektron 3 milliondan 3 yil. Tamom, telefon nomer 88 88 607 607 26 00. 26 00 necha bo'ladi bu? Mana Generalniy. generalni ham beraveramiz farqi. Yetmaya durib bersangiz bormi? 10-15 kun. Yo'q. 10-15 kun bo'lsa turib beramiz. Hisob. Telefon nomer aytdi axir. Ha. Krasiyasi probegni tekshirtinglar, keyin notariusga pulni bering. 2019 yil 100 necha ming probeg? 101 ming. 101 ming. Hisob, savdo bersin ag'a. 101 ming probeg yurib turibdi ekan mashina. Nexia 100 qarab yurgan bratlar 65 million so'm aytib turibdi ekan. Naqd pul bilan kelsangizlar plus minus 60-62 million so'm beradi ag'am. Xo'p, davom etamiz. Esmam ekanmi? Hop, assalomu alaykum. Aytavering. Xo'p, davom etamiz. Yashil listami bu? Shep, Ava, nechanchi yil ekan? 21. 21 yil mexanik ekan. 106 yetib turibdi. 106 ming yurgan. Klapon tuzilganmi? Tuzilgan. Klapon tuzilgan. Egasi saqlang. Ha. Toza balon qo'ygan ekan ag'am. Mashina avtomat korobka 2021 yilda ishlab chiqarilgan. 106 ming yurib turibdi. Krasiya shep. Shu da bor. Kapotda bor. Boshqa yerda eshik udar pudar? Yo'q. 3-pokoleniya metan gazlari bor ekan. Ham bu aytaman, krasiyasi probegni tekshirtinglar, keyin notariusga pulni beringlar. Mashina haqiqiy egadan shu kapotda bir dona krasiyasi bor edi. Necha so'm shep? 115 kelishadi. 115 2021 yil ang. Ha. Naqd pul bilan kelsa necha beramiz? Bitta zo'r bor. 108, 100. 105. Yo'q, 105 hozir chiqib turibdi, ha, bir ming. Ha, 105 bo'lsa berasang. Tamom, telefon nomeri. 97 97 203 25 203 21 Ya 25 70. 203 25 70 ang. Ha, Nechi ko'ryapsiz bata? Tushunmadim. Nechi ko'ryapti? Var başlar bor bo'ldi. Barter, nima mashin bor? Любой mashina. Любой, ang. Cobalt bo'lsam bo'larmi yana? Ha. Esa. Yili ko'nalar Cobalt olsam bo'ladi. Ha. 14 15 ketaveradi. Ha. Ha. Genelni berasiz axir. Beraman. Hisob savdo maslahati 2021 yilda ishlab chiqarilgan avtomat korobka Cobalt. Shu kapotida kraskasi bor dedi. Boshqalarni tekshirtinglar, keyin notariusga pulni beringlar. Davom etamiz. Buni egasi bormi aka? Shulasizmi bu? Nechanchi yil aka? 2020 yil 15 lik diska bor mashina. Mashina avtomat korobka. Xo'p, uchinchi поколение metan gaz bor, video registrator ham bor ekan, mejikar ham bor ekan, ay. Hisob. Пробег necha mashina? 140 ming yurgan, lirlar ham to'shalgan. 140 ming пробег yurib turibdi. Xo'p, bir qator ko'rsatib beramiz. Yana 140 ming пробег yurib turibdi ekan. Mashina haqiqiy egan mashinasi, video registratori, mejikar pultlari bor. Uchinchi поколение metan gaz ham bor. Krashan shishib kapotdan. Boshqa endi лишний удар pudar? Yo'q, Shumka. 4 eshik. Hisob. Haqiqiy egasi axir. Foydalanuvchi Necha so'm? 90 kelishib 92. Naqd pul bilan ishlatamiz. Kelishib beramiz. Kelishamiz. Tamam. Tamam, telefon nomer. 94lik 94 444 444 86 86 83 necha ko'rasiz bag'a? Hamma variantdan bor. Generalni bir bilasiz baxi? Ava. Hisob. Sразу avtomat korobka necha so'rab bergan брат lar, yaringlar bir like bosibdan chiqmasin. Mashina полностью olib berishga tayyor. Shu birdan kapotdagi кусок краска bor dedi. Shundan tekshirtiringlar. Hamma qaytaman, keyin notariusga pulni beraverasizlar. Davom etamiz. Egasi bo'lgan ekanmi? Assalomu alaykum. Nechanchi yil aka? 2014 yilda ishlab chiqarilgan yumshoq qurollar bor mashina. Пробег nechami? 127 ming. Uchinchi поколение metan gazi bor ekan. Polisi bor. Kraska bormi bunda ship? Ava. Nerede bu kraska bor? Peshona sepilgan. Peshona sepilgan, ay. Полный ya. Ava. Сплошной. Peshona sepilgan. 127 ming yurgan. Klaplar ochilmagan mashina ana. Motor tarafdan zavod. Hozir ko'rsatib keldim, ha. Усилитель ham o'ynamagan. Necha so'm? 75. 75. Naqd pul bilan kelsa. Kelishiladi. 70. Ish qilib kelishamiz. Necha ko'rasiz bor? Yalan chiqma. 14 Hala Telefon nomer 99 99 749 749 55 20. 55 20. Necha ko'ryapti bu? Naqd pul bir mashinani dog'i Barter. Ava. Generalniy. Ba generalni beriladi yana. Усилитель lar yana ellar o'ynamagan. Klapanlar ochilmagan. Ko'ringlar. Klapan ochilmagan dedi. Kraskasini сплошной deysan. Ava, deshina sepilgan, bu kirchilgan. Avvalgidan ham shunday bo'lgan axir. Ava anaqa. Tamam. Telefon nomeri aytdingiz. Barter bor. Xudo xohlasa 75 million aytib turibdi. Naqd bilan kelsangizlar, полностью sudroq bo'ladi. Ava. Yaxshi, savdo bersin. Davom etamiz. Yumshoq qurollar bor ekan. Yaxshi, assalomu alaykum. Nechanchi yil aka? Avtomat korobka 2019 yilda ishlab chiqarilgan. Пробег necha? 66. 66 ming yurgan video registrator bor ekan. Egasi qang? Mejikar ham bor ekan, hisob. Kraska chiqadi. Kraska пробег nima bo'lmaydi. Necha so'm? 100 million bitar. 100 million. O'lkan rang. Necha ko'ryapti? Barter. Ha, mashina. Sentra. Qara Sentra kerakmi? Yo'q. Generalni berasizmi? Beraman. Hisob telefon nomer 91 91 912 912 08 52. 08 52. Kraskasi пробег ni tekshirtiradi, keyin notariusga pulni beradi. Muammo bo'lmaydi. Hisob savdo bersa ag'a. Avtomat korobka necha so'rab bergan брат lar, yaringlar bir like bosib chiqmasin, 100 million so'm bo'lsa ag'am beraman dedi. Xo'p. Element Svet Nexus so'ragan брат lar. Yaşlı salam alaykum. Assalomu alaykum. Nechanchi yil aka? 20-yil. 20-yil, 23-yilda ishlab chiqarilgan avtomat korobka. Korobka bu. Vidroisator bor ekan mashinada. Probegi 170 ming probeg yurib turibdi. Kraska ship Родной краска. Родной ang. Yo'llar. Metal nechi? Metal, Euro metal. Ha, 3-chi pokoleniya ekan. Ha, 4-chi pokoleniya. 4-chi pokoleniya metal gazi bor. Kraska yo'q shunda, ang. Yo'q. Kraskasiz probegda muammo bo'lmaydi. Yo'q. Hali yana pop tekshirtiradi, keyin notarius pulini beradi. Necha so'm? 90 so'm. 90. Naqd puldan kelsa kelishib berasiz axir. Yig'ishib beramiz. Telefon nomer 97 97 211 211 88 23. 88 23. Necha ko'radi baqa? Faqat naqd pul beriladi. Generalniy. O general beriladi. Berasiz. Beramiz. Hisob savdo narsa. Nexia ushlab yurgan bratlar, yana avtomat korobka. Yana ko'rib turibsizlar, haqiqiy egadan kraska absolyut родной dedi. Bir qadar tekshirtirib, keyin notariuslar pulini beraverasizlar. Bir like bosib ko'rishdan chiqmasin. Xo'p. Davom etamiz. Yashulli assalomu alaykum. Nechanchi yil aka? 2018-yilda ishlab chiqarilgan. Bedan nega so'z? Buferdan. Yo'q, hisob. Buni ne motor situatsiya ko'raverasizlar. 2018-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Mashinamiz mexanika korobka, rullar qo'yilgan, Mercedes deflektorlari bor, chexol polik bor, 3-pokoleniya metan gaz ham bor ekan. Probeg necha mashina? 141 ming. Egasi qang? Ha, kraskadan muammo nechik? Nega so'z kraskadan? Arka kapotdan. Boshqa yerida uning Yo'q. Лишний удар pudar yo'q. Pulidan nega so'z? 75 aytilish. 75 2018dan. Naqd puldan kelsa necha beramiz плюс минус? 68. Yo'q, ular bitmaydi. 70. Tamam. Telefon nomer 93 93 759 759 50 59. 50 59. Necha ko'rasiz baqa? Kuru naq. Naqay? General berib berasizmi? Kelishamiz. Hisob. Ağam 75 milyon so'm aytib turibdi. 2018-yilda ishlab chiqarilgan. Shu aytgan yeridan keyin boshqa yerlarni kraskasi probegini tekshirtiringlar. Keyin notariuslar pulini beringlar. Boshqa yerda muammo bo'lmaydi, hang. Xudo xohlasa yo'q. Hisob. Yaxshi, savdo bersin. Bir like bosib ko'rishdan chiqmasin. Nexia ushlab yurgan bratlarga yarib qo'yamiz shu videoni. Nexia 3 mexanika korobkasini so'rarlar uchun. Hop, davom etamiz. Yaxshi, listan ekan bu? Egasi bo'lgan ekan buni o'zi. Ina. Hop, egasi bor, ana tushirib ketaveramiz bir yandan. Videomiz почти 20 yaqinlab qoldi. Yaxshi, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qarmon. Nechanchi yil aka? 23. 23-yil avtomat korobkang. Kuchli yurgan. Monitorlari bor, polishi bor. Metalni ship, Metan yo'q, benzin yo'q. Benzindan 43 ming yurgan. 23-yil avtomat korobka hisob. Kraska ship, Kraska kapot krelda pitnosi bor ichida. Kapot krelda bor. 10 55 ming pullar yo'q. Yo'q. Necha so'm? 120 ga chiqdi. 120. Плюс минус necha beramiz naqd puldan kelsa? Endi telefon so'rab kelishib beraman. Hisob. Telefon nomer 20lik 20lik 022 022 03 13. 12. Necha ko'radi ba? Pul bor ya. Qalang. Ondan barcha charter. Ne bileyim, batırı. Var gerek değil. Ne batırı Mashina ariyani ko'dang. General berasizmi? Ha, beraman gidiyorum. Hisob 23-yilda ishlab chiqarilgan avtomat korobka Cobalt car bo'lgan bratlar yaramiz. Bir like bosishdan chiqmasin. Hisob shep. Sado bersa Avtomat korobka 3 kapotda ozgina kraskasi bor dedi ag'am. Lacettini egasi bormi ag'a? Menden sürer. Nechanchi yil ag'a? 12. 2012-yilda ishlab chiqarilgan. 200 mingdan yurgan o'tgan. 4 yumshoq balon paketli hissalar. Aytavering. 3-pokoleniya metan gazi bor. Kolikda to'shalgan. Chexol polik to'shalgan 237 ming probeg yurib turibdi. Sentralleri. Kraska shishib, Krasi göt kapotunun yüzünde var. Zengler işin. Arka kapotda bor ekan. Boshganda udar pudar yo'q. Kapotdan pesinde var bu. Boshganda hech udar pudar yo'q. Udar pudarı yok. Sezon bakası. Bahası bunu 72 milyondan gelişip veremiz üstünde ağa. Üstünden Aa. telefon nomer 94'lük 94 175 175 55 25. 55 25 nechi ko'rak tomonda? Hemme var bak. Generalniy Aa berledi. Bitadi. Gen berledi aa. Hisob. Yaxshi, sadaqa bersin. Lacetti ushlab bergan bratlar yaramiz. Ko'ringlar, tekshirtiringlar. Krasyasi probegini tekshirtiringlar, keyin tarafda pulni berasizlar. Buni qancha yog'i? 90. Qara Gentra bilaman degan bratlar uchun. Nechanchi yil bag'i? 18. 18-yilda ishlab chiqarilgan. Cho'ko svet ekan. Lyuki bor. Mashina avtomat kiribchi. Baku yengilmaydi. Xo'p. Seti nechik? Probegi 269 ming probeg yurib turibdi ekan. Podogrev ham yo'q deyin. 3-chi поколение metan gazi bor. Mashinani lyuki bor. ...2018 yil. Kraskalar nega siz og'a? Arka kapotunda petno var. Arka kapotda petno bor. Tamam. Lishni udar pudar yo'q. 50 100% olib beraman. Hali yana pop tekshirtiradi, keyin tarafda so'm beradi. Necha so'm? 90 so'm. 90. Naqd puldan kelsa, Xudosh pulada polniy. Telefon nomer 94 175 94 175 55 25. 25. Necha kun bor? Barter. Barter bor. Любой mashina. Ha. Generalniy. Yo'q, olib sotdi bo'ladi. Оформление etasizlar. Cho'ko svet Gentrani avtomat korobkasidan ushlab bergan bratlar yanglar, bir like bosishdan chiqmasin. Yaxshi savdo bersin. Davom etamiz. Ha. Nechanchi yil aka Yashul assalomu alaykum. 2015 yil ang. Egasi taxir. Probeg necha ekan aka? 139 ming probeg yurib turibdi. Uchinchi pokoleniya metan gazlari bor. Egadan avarolari chiqib tushadi. Krasinskiy aka. Elde kapotda bor dedi. Boshida krasinskiy muammo chiqmaydi. Necha so'm? 85. Naqd pulga so'rasak telefonni. Telefon nomer 97 510 78 68. Necha ko'rasiz baqa? Genelni berasizmi? Genelni berasizmi? Hisob. Savdo marshaga 2015 yilda ishlab chiqarilgan Cobalt mashinasini qarab yurgan bratlar, yeringlar. Nechik? Ayrimcha baholar tushgan zo'r narx. 139 ming probeg yurgan edi. Aytganimdek, bugun 24 may 2026 yil Xorazm mashina bozorindamiz. Gujum meterdan bir liniya tushirib chiqdik. Menimcha videomiz почти 25 minutga qarab bordi. Bir like bosib ko'rish yoddan chiqmasin. Kanalda toza bo'lsangiz, podpisatsiya bo'lish ham yoddan chiqmasin.